Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Humoyun. Bugun YouTube kanalimizda hurmatli obunachilar, Paxtachi tumanida joylashgan Sultonobod shaharchasidamiz. Bu yerda joylashgan, xo'p, mana bu yerdagi yem-xashak narxlari haqida video qilib, narx-navosi bilan tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Albatta like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Qani videolarimizni boshladik. Hurmatli obunachilar, mana bu press torini nimasidan qilingan presslarimiz har bittasi 12 ming so'mdan narx aytilyapti, har bitta donasidan. Bu quruqqina yaxshi presslar mana. Buni yetkazib berish, dastavka xizmatlari ham bor. Xo'p, 10 km, 15 km joygacha mana shu narxda ichida bepul yetkazib berishadi. Bu yerda somon presslarimiz bor. Aka, somon press qanchadan so'rayapsizlar? Somon press qanchadan aytasiz? 12 dan bo'lyapti. Somon presslar ham 12 ming so'mdan, ha? 12 ming so'mdan narx aytilyapti somon presslarimizga. Bu akalarimiznikini bilmadingizmi? Qanchadan sotyapti? Zarunis aka, qancha aytyapsiz? 13 ming so'mdan. Bu somon presslarimiz. Bu yerda mosht presslari ham bor ekan. Aka, qanchadan oldingizlar moshtikini? Qanchadan? 23 ming so'mdan moshti pressini, har bittasini narx aytilyapti. Har bittasi 23 ming so'mdan. Aka, dastavka ham qilasizlar, ha? Dastavka. Dastavka qilamiz. Shu narxda ichidami? Dastavka 100 dan ziyodroq bo'lsa, dastavka shu press narxi ichida. 100 tagacha olsa, press ichida qilib berasiz, ha? Aytgan boshqacha. 23 ming so'mdan aytyapti. Sal beroqda. Nimadan bu? YouTube aka. Ha? YouTube. Qani? Kanal. Kanal admin. Bizlar chiqamiz televizorda. Endi qosam chiqasizlar-da. Mening yurtim. Eng zo'r yurt. Qosam. Bu yerda yana presslarimiz bor, hurmatli obunachilar. Aka, qanchadan so'rayapsizlar? 13 ming so'mdan, ha? Bu torimniki bo'y ham 13 ming so'mdan narx aytyapti. Hammasi bitta. Bu yerda yana mosht presslari bor. Ha, narxi bilan tanishtiraman. Aka, qanchadan so'rayapsiz? 23 ming 500. Dastavka qilib berasizlar, ha? 23 500 so'mdan so'ralyapti. Qancha bo'ldi? Videolarimizdan yiroqlashmang. Albatta mehnatimizni qadrlagan holatda videoga bitta like bosishni unutmang.